मेरा जूता है जापानी ये Bittani o'tqiz. Dadang kelyapti-ku. Yashir. Salom alaykum. Qo'rqmang, adamchisi xotirasini yo'qotadi. Yo'q. Salom alaykum. Uyingizni qidiryapsizmi? Ha? Mana uyingiz. Siz kimsiz? Xotiningiz. Uyni qanday topib keldim? Uyni siz topib kelmadingiz. Men sizni topib keldim. A, bo'pti, завтрак qilaylik, u bu narsa ber. Qanaqa завтрак? Shom bo'ldi. Rostdan xotira yo'qoladimi? Qo'shnini uyida nima qilayotgandingiz? Assalomu alaykum. Qo'shnini uyida nima qilayotgandingiz? Uyingizda bir kungina qolib tursam bo'ladimi? Boring, e. Rahmat. Dadang tap-tayyor bo'lib qoldi. Hozir yana o'tib ketadi. Uyalmaysizlarmi? Amaki, hammasini tushuntirib beraman. Qizni dadasi bilan gaplashib bering. Mayli. Tanimayman-da. Lekin unaqa yurmalaring. Ichibdilar. Qani, bir kelinimiz otasi duo bersin a. E ha. Jiyanim borgan joyiga toshday qotsin. Ozroq ichuvdim-da, kim to'y bo'lyapti? Ey, men kimman a? Men kimman a?